Erini norozi qilgan ayol jannatga kirmaydi. Xotinini norozi qilganchi, любой joyga kirib ketamiz. Yozib qo'yilganmi? Seni xotining rozi qilsa, jannatga kiradi, bo'lmasa kirmaydi. Lekin sen xohlagan ishingni qilavergin, xohlagan joyingga bor, xohlagan kayfingni qil. Xotiningni himoya qilishing, boqishing, aylantirishing, ko'ngliga qarashing, baxtlimisan deb so'rashing, gohida o'tirib suhbatlashishing, uni xohishini, istaklarini inobatga olishing, kerak bo'lsa o'z yaqinlaringni himoya qilishing kerak deyilmaganmi? Siz yuravering, siz любой joyga kirib ketasiz. Siz erkaksiz, o'shaning uchun sizga jannat eshiklari ochiq. Ayol kishi sizni rozi qilmasa, jannatga kirmaydi lekin deyilganmi? Jannat onalar oyog'ini ostida, erkaklarni emas. Lekin joyi keladi, onasini uyiga ko'rishga ruxsat bermaydigan erkaklarimiz bor. Sizlar qayerga kirasizlar? Qayerga? Xotiningdan "Meni rozi qil, rozi qil" demay, "Man sani rozi qildimmi?" deb gohida so'rab ham qo'yinglar, hurmatli erkaklar.